Hammaga assalomu alaykum, millionerlarim, tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bo'lyaptimi ishlar? Akalarim, короче, bugun keyingi qism gemislarimizni voy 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 zo'r beraveryapti-yu boshlanishdan. Navbatdagi soni, akalar. 3,5 million depozit qilganmiz, akalar. 10x qildik уже. 38 millionga olib chiqdik, jigarlarim. Bugun 39 million 800 ming qilamiz, akalar. Yokida 40 million qilamiz bugun. И всё, to'xtatamiz. Bir kunda 1 million, 1,5 million прибыль qilamiz, to'xtatamiz. Oshiqcha kibrga berilmaymiz и oshiqcha azartga berilmaymiz. Chiroyli o'yin qilamiz bugun, jigarlarim. O'zinglar yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Boshlanishidan 96 mingdan boshladim. Sekin-sekin tushiradigan vaqt ham kelib qoldi deb o'ylayman, chunki yaxshi berib yubordi-da 1-2 marta. To'g'ri qilaman-da mana. Mendan aqlli bola yo'q-da, akalar, qaranglar, ey, jigarlarim. Mana berishni boshlaydi endi mana. Yo'q, hech nima endi, сука. Yo'q, пустой. Bitta ko'taraman yana. 50 million qilish maqsad qilganmiz, akalar. 3,5 million depozit bo'lgan. Nasib bo'lsa, umuman yutqizganimiz yo'q. Yutqizmaylik ham avvalambor. 50 million qilamiz, kontentni yakunlaymiz. Akalar, bitta-bitta layklar bosib qo'yaylik, jigarlarim, hammamiz. 300 mingdan 10x berib yuborsa bo'ldi deydi. Нормально, блядь. Фиолетовый ishlaydi. Красный tushib bersa, yo yashil bitta qo'shib bersa, блядь. Ishlamadi. Oy oy oy, yaxshi, блядь. Нормально. 2-1 bor. Так. 39 million 400, 400 ming qoldi yana. 96 mingdan bosib ko'raylik qani. Пустой qilyapti только. Mayli, 96 dan davom ettiraveraylik. Nima bor? Nima bor? Hech nima yo'q, блядь. Пустой. Yana пустой. Yana bitta пустой qilib roziman. Voy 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 voy, блядь. Ko'tarmaganim qaranglar, jigarlarim 5 ta. Давай, давай, давай. Блядь, чётко ishladi lekin boru. Молодцы, блядь, yaxshi. Красный. Красный, блядь. 39 million 600 ming. Всё, bir kunda 1 million bor уже bugungi, akalarim. 1 million bor уже. Nima qilaylik, jigarlarim? 38 million 600 edi, 39 million 600 bo'ldi. Yana 1-2 risk qilaymi? Давай bugun 40 million qilib qo'yaylik, bo'pti. Nima bo'lsa bo'ldi. Bor, блядь, yaxshi. Bu rang ishladi. Yashil cho'tka ishladi. Havo rang ishlaydi. 39 million 700 ming. Tushiramiz. Bugun 40 million qilib qo'yaylik, bo'pti. Ozgina sal azartchaga berilaylik bugun. Go, блядь. Go, блядь. Давай, сука. 300 mingdan bitta. Yaxshi. Yana, yana, yana. Svязga qilmayapti-da, блядь. Yaxshi svязga bo'lmayapti. Fiolet yana bitta qo'shib ber. To'xtatormadim-da deb afsuslanib qolmay ish qilib. To'xtatormadim-da deb afsuslanib qolmay. Нормально, блядь. Нормально. Красный ishlamaydi. Ishlamay qo'yaversin, ishlamay turaversin пока. Yana bitta ishlama. 300dan ketdi, go. Давай, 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 ishla. Yaxshi, блядь. Yaxshi, сука. Нормально, блядь. 39 800 000. Всё. Bo'ldi, akalar. Endi ko't qilamiz, endi ko't qilamiz. Yana bir marta o'ynaydigan bo'lsak, ko't qilamiz, akalar. 39 818 000, 3000 dan bosib qo'yishga necha berar ekan? Viy, jallab! Voy, блядь, ёбана в рот. 300 dan bosavermaymanmi buyunamini? Bo'ldi, akalarim, короче, bugungi yetadi. Всё нормально. Gaplashamiz, sog' bo'linglar, bugungi 1 million прибыль bor. Ertaga nasib bo'lsa 40 million 900 yokida 800 yokida ровно 41 million qilamiz. Akalarim, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertangi videolargacha xayr.